Mana mashina kalit ichida. Zavod qilib 10 metr yurib bergan. Mana shu mashina mendan senga sovg'a. Gapimga javob. Hop. Ya Allohim, o'zing qudratingni ko'rsat. Bismillahirrohmanirrohim. Hoji aka, shartingizni bajardim. Mashina endi mengami? Ha? Sanga. Lekin buni Hoji aka, umuman zavat bo'lmaydi. Men 100% javob beraman. yo qudratingdan. Alloh meni kechirarmikin? Allohimni qudrati ham, marhamati ham cheksiz. Siz astoydil so'rasangiz, kechiradi.